Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Sankt-Peterburg Moskva, Moskva Sankt-Peterburg yo'nalishi bo'yicha taksi xizmatlari. Mashinalar komfort, reyslarimiz har kuni bo'ladi. Без посредник, o'zimiz водитель imiz. Ko'rib turibsizlar, Kia K5, Kia Optima, Kia Cerato. Reyslarimiz har kuni bo'ladi. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Mashinalar ichlari keng, qisilmasdan borib kelasizlar. Adresdan adresga без посредник, o'zimiz водитель imiz. Telefon nomerimiz +925 515 15 14. Ekranlarga ham chiqarib qo'yamiz. Dokumentlar yo'q bo'lsa ham, xudo xohlasa, bemalol telefon qilaverasizlar. Платный yo'llardan adresdan adresga chiroyli qilib yetkazib qo'yamiz. Ichki holatlari keng, to'rtta odam qisilmasdan borib keladi. Mashinalar komfort. Sankt-Peterburg Moskva, Moskva Sankt-Peterburg yo'nalishi bo'yicha taksi xizmati: Kia Optima, Kia K5, Kia Cerato. Reyslar har kuni, aloqaga chiqaverasizlar. Sog' bo'linglar.